Assalomu alaykum aziz vaqtdoshlar. Ruxsatlaringiz bilan hozir men sizlarga Surxondaryo viloyat ma'muriy sudlari tomonidan 2023 yil 1-yarmida adil sudlovni amalga oshirish borasida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan ma'lumot berib o'tsam. Surxondaryo viloyat ma'muriy sudlari tomonidan adil sudlovni amalga oshirish, fuqarolar va tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish borasida ommaviy huquqiy munosabatlardan kelib chiqadigan nizolar bilan bog'liq bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan ma'muriy sudlar tomonidan 2023 yilning 1-yarmida ommaviy huquqiy munosabatlardan kelib chiqqan nizolar bilan bog'liq jami 511 ta shikoyat va arzalar kelib tushgan bo'lsa, shundan 361 tasi ish yurituviga qabul qilinib, ko'rib chiqilgan. 61 ta qabul qilish arizalar qabul qilishdan rad etilgan. 35 ta ariza kamchiligi bo'lganligi sababli qaytarilgan, 54 ta ariza bular shikoyatlar ish yurituvidan tugatilgan. Shundan 138 tasi qanoatlantirilgan, 151 tasi rad qilingan. 33 ta ariza bo'yicha ish yuritish tugatilgan. 39 ta ariza ko'rmasdan qoldirilgan. Ushbu ishlarning 13 tasi sayyor sud majlislarida ko'rib chiqilgan. 2023 yilning 1-yarmida ko'rilgan ishlarga oid ishlarning toifasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, ma'muriy organlar fuqarolarni o'zi-o'zi boshqarish organi qarorini haqqi emas deb topish bilan bog'liq bo'lgan ishlar 2023 yilning 1-yarmi davomida 232 tani tashkil qilgan. Shundan 111 tasi qanoatlantirilgan, 88 tasi rad etilgan. 20 tasi ish yurituvidan tugatilgan, 13 tasi ko'rmasdan qoldirilgan. Ushbu ko'rilgan ishlar yuzasidan mansabdor shaxslarga nisbatan 68 ta xususiy ajrimlar chiqarilgan. Ma'muriy organlar fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari mansabdor shaxslarning harakatsizligi bilan bog'liq ishlarni ko'rib chiqqanimizda 2023 yilning 1-yarmida 55 ta ish kelib tushgan. Shundan 14 tasi qanoatlantirilgan, 33 tasi rad etilgan. 8 tasi ish yurituvidan tugatilgan. Mansabdor shaxslarning harakatsizligini qonunga xilof deb topish bilan bog'liq ko'rmasdan qoldirilgan nizolar mavjud emas. Ushbu toifadagi ishlar yuzasidan ham jami 1-yarmida 5 ta xususiy ajrim chiqarilgan. Jumladan ma'muriy organlar fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organi mansabdor shaxsining ya'ni hokim qarorlari va harakatsizligini qonunga xilof deb topish bilan bog'liq jami 146 ta ish ko'rilgan bo'lsa, shulardan 71 tasi qanoatlantirilgan, 58 tasi qanoatlantirishdan rad etilgan. 11 tasi ish yurituvidan tugatilgan. 6 tasi ko'rmasdan qoldirilgan. Ushbu ishlarning bittasi sayyor sud majlisida ko'rilgan. Ko'rilgan ishlar bo'yicha jami 33 ta xususiy ajrimlar chiqarilgan. Budjetdan tashqari pensiya jamg'armasi mansabdor shaxslarining qarorlarini, harakatsizligini qonunga xilof deb topish bilan bog'liq ishlar 23 ta ish ko'rilgan. Shu 23 ta ishdan 14 tasi qanoatlantirilgan, 6 tasi qanoatlantirishdan rad etilgan. 2 tasi ish yurituvidan tugatilgan bo'lsa, bittasi ko'rmasdan qoldirilgan. Mansabdor shaxslarga nisbatan ushbu toifadagi ishlarni ko'rishda 8 ta xususiy ajrim chiqarilgan. Saylov komissiyasi harakatlarining qarorlari yuzasidan jami o'tgan davr mobaynida bitta shikoyat arza kelib tushgan. Ushbu shikoyat arzadagi vajlar o'z isbotini topmaganligi sababli rad etilgan. 2022 yil 1-yarmiga davomida 38 ta ish ko'rilgan bo'lib, bundan 23 tasi qanoatlantirilgan bo'lsa, 12 tasi rad etilgan, 2 tasi ish yurituvidan tugatilgan, bittasi ko'rmasdan qoldirilgan bo'lgan. Bundan ko'rinib turibdiki, saylov komissiyasining harakatlari, qarorlari yuzasidan ko'riladigan ishlar 2023 yilning 1-yarmida demak, juda kamaygan. Notarial harakatni amalga oshirish rad etilganligi yoki notariusning mansabdor shaxs harakatsizligi yuzasidan nizolashish yuzasidan jami 4 ta ish kelib tushgan. Shu 4 tasidan 2 tasi qanoatlantirilgan, 2 tasi qanoatlantirishdan rad etilgan. Bu toifadagi ishlar bo'yicha ham 2 ta xususiy ajrim chiqarilgan. Fuqarolik holati dalolatnomalari yozuvlari mansabdor shaxsining harakatini qonunga xilof deb topish yuzasidan 2023 yilning 1-yarmida 6 ta shikoyat kelib tushgan bo'lib, shundan 4 tasi qanoatlantirilgan, 2 tasi esa ko'rmasdan qoldirilgan. Demak, bu 6 oy davomida bu ishlarni ko'rish natijasida xususiy ajrimlar chiqarilmagan. Advokatning litsenziyasini amal qilish muddatini tugatish, to'xtatib turish bilan bog'liq ishlar yuzasidan, demak, 2023 yilning 1-yarmida bitta ish kelib tushgan. Majburiy ijro byurosining qarorlarni haqqi emas deb topish va mansabdor shaxslarning harakatsizligini qonunga xilof deb topish bilan bog'liq 2023 yilning 1-yarmi davomida jami 45 ta arz shikoyat ko'rib chiqilgan.
Shundan 19-tasi qanoatlantirilgan, 16-tasi rad etilgan. 7-tasi ish yurituvdan tugatilgan, 3-tasi ko'rmasdan qoldirilgan. Ushbu ko'rilgan ishlar yuzasidan ham mansabdor shaxslarga nisbatan 20 ta xususiy ajrimlar chiqarilgan. Xuddi shu kabi Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi kadastr agentligi mansabdor shaxslarning harakatsizligini qonunga xilof deb topish yuzasidan 2023 yilning 1 yarmi davomida 91 ta ish kelib tushgan. Shu ko'rib tushgan ishlardan 13 tasi qanoatlantirilgan, 17 tasi rad etilgan. 24 ta ish ko'rmasdan qoldirilgan, 7 ta ish yurishdan tugatilgan. Ushbu toifadagi ishlar yuzasidan 5 ta xususiy ajrim chiqarilgan. Apellyatsiya instansiyasida ko'rilgan ishlar yuzasidan ma'lumot berilganda 2023 yilning 6 oyi davomida Surxondaryo viloyat ma'muriy sudining apellyatsiya instansiyasida 98 ta apellyatsiya shikoyati kelib tushgan. Shu kelib tushgan ishlarning 20 o'tgan yilga nisbatan ko'rganda 26 taga kamayganligi ko'rinadi, chunki 2022 yilning 1 yarmida 124 ta apellyatsiya shikoyati kelib tushgan bo'lgan. Endi shu kelib tushgan 98 ta ishning 6 tasi qaytarilgan, 2 ta shikoyat qabul qilish rad etilgan, 1 ta shikoyat kvorum bo'lmaganligi sababli boshqa viloyatga ko'rish uchun yuborilgan. Apellyatsiya instansiyasida jami shunda 89 ta ish mazmunan ko'rilgan, joriy yilning o'tgan davriga nisbatan bu 15 taga kamayganligini ko'rsatib turibdi. Chunki joriy yilda 89 ta ko'rilgan bo'lsa, o'tgan yilda 104 ta ish apellyatsiya instansiyasiga qabul qilinib, ko'rib chiqilgan bo'lgan. Ushbu ishlardan jami 10 tasi bekor qilingan, ko'rilgan 89 ta ishdan 2023 yilning 6 oy davomida o'zgartirilgan ishlar mavjud emas. Qolgan 76 ta ish, demak, o'zgarishsiz qoldirilgan, 3 ta ish ish yurishdan tugatilgan. Surxondaryo viloyat ma'muriy sudlarining ish yurituviga 2023 yilning 6 oy davomida jami 324 ta murojaat kelib tushgan. Shundan 211 tasi shaxsiy va sayyor qabullar vaqtida qabul qilingan bo'lsa, 62 tasi O'zbekiston Respublikasi prezidenti virtual qabulxonasi yoki xalq qabulxonasi orqali kelib tushgan. 51 ta shikoyat arzi pochta va boshqa tarmoqlar orqali kelib tushgan. Ushbu davrda o'rganilib javob berilgan murojaatlar soni jami shunda 324 tani tashkil etadi. Xususan sud rahbariyati tomonidan bevosita idorada qabul qilingan shaxslar soni 2 barobarga o'tgan yilga nisbatan ortgan. Ya'ni 144 tani tashkil etadi. O'tgan yilning shu davrida 67 ta fuqarolar bevosita qabul qilingan bo'lgan. Sayyor qabullar vaqtida qabul qilingan shaxslar 67 tani tashkil etadi. Ko'rsatkichlarga ko'ra jami murojaatlar soni o'tgan yilning shu davriga nisbatan biroz kamaygan. Shuningdek, sudya va sud xodimlarining xatti-harakatlari ustidan kelib tushgan shikoyatlar ham kamayib, 7 tani tashkil etgan. Sud hujjatlari ustidan shikoyatlar 84% kamayib, 53 tani tashkil etgan bo'lsa, sud hujjatlari ijrosi ustidan shikoyatlar ham 46% kamayib, 13 tani tashkil etadi. Eng ko'p murojaatlar boshqa masalalar yuzasidan berilgan bo'lib, bu 245 tani tashkil etgan. Hurmatli vaqodoshlar, shuningdek ma'muriy sudlov faoliyatiga taalluqli bo'lgan, ammo murojaat mazmunida davlat va boshqa organlar faoliyati, ularning mansabdor shaxslarining xatti-harakatlarini qonunga xilof deb topib, u yoki bu majburiyatlarni yuklash, ularning xizmat vazifalarini lozim darajada bajarmayotganligini ko'rsatuvchi murojaatlar haligacha ko'pligicha qolmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidenti virtual qabulxonasi orqali va pochta va boshqa aloqa tarmoqlari orqali kelib tushgan shunday mazmundagi 48 ta murojaat, bevosita idoralar va sayyor qabullarda esa 180 ta murojaatni tashkil etadi. Surxondaryo viloyat ma'muriy sudlari tomonidan targ'ibot ishlari ham olib borilmoqda. 2023 yilning 6 oy davomida viloyat ma'muriy sudlari tomonidan jami 193 ta ma'ruza, davra suhbatlari, seminar va konferensiyalar shaklida huquqiy targ'ibot ishlari o'tkazilgan bo'lib, targ'ibot ishlari joriy yilning hisobot davrida o'tgan yilning shu davriga nisbatan 46 taga ko'payganligini ko'rish mumkin. Chunki o'tgan yilda shu hisobot davrida bu murojaatlar 147 tani tashkil etgan bo'lgan. Holbuki bu yil 193 tani tashkil qilmoqda. 109 ta shundan marotaba aholi o'rtasida targ'ibot tashkilotlari olib borilgan bo'lsa, 42 marotaba korxona va tashkilotlarda targ'ibot tashkilot ishlari olib borilgan. Xuddi shuningdek 42 marotaba o'quv muassasalarida, ommaviy axborot vositalarida jami 136 marta chiqishlar qilingan. Shundan 22 marotaba televideniyada,
37 marotaba radioda, demak gazeta va jurnallarda 29 marotaba, veb saytlarda 48 marotaba chiqishlar qilingan. E'tiborlaringiz uchun rahmat.